Tezlik, qulaylik va oldinga harakat bu menga yoqadigan holatlar. GTS meni fikrimni bir joyga jamlashga va his tuyg'ularimni nazorat qilish uchun yordam beradi. Men shuni bilaman. Xotiram va asablarim kerakli paytda meni noqulay holatga solmaydi. GTS bu hayotiy energiyani uyg'otadigan APL darajalari. Zamonaviy ko'rinishdagi qadog'i va yoqimli ta'mi hatto eng didi nozik odamlarni ham o'ziga rom qiladi. Doimiy ravishda to'liq hayot kechirish uchun vaqti, motivatsiyasi va energiyasi bo'lmaganlar uchundir. Mahsulot tarkibiga kiritilgan yashil choy, ananas va крыжовник ekstraktlari mo'jizalar yaratadi. Ular jismoniy chidamlilik va aqliy faollikni oshiradi. Surunkali charchoqni ketkazadi, xotira va e'tiborni yaxshilaydi. GTS, hayotiy energiyangni uyg'ot.